Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. UzAvtotrans kompaniyasi tomonidan qo'yilgan yangi avtobuslarda bir qator tanishtirib o'tmoqchiman. Kompaniyamiz 2018-yil 168-ta yangi avtobuslarni Xitoy Yuton kompaniyasi orqali zakaz qildi. 2019-yildan ish faoliyatimizni boshladik 2019-yil dekabrdan. 3 oy to'ra ishlaganimizdan keyin karantin boshlandi, shu bilan yopib qo'yilgan edi vaqtinchalik. O'tgan yili 2022-yil avgust oyidan biz yana ish faoliyatimizni boshladik. Hozirda Toshkentdan Moskvaga, Toshkentdan Piterga, Kazan, Ufa, Chelyabinsk, Yekaterinburg, Novosibirsk, Krasnodar, Samara, Orenburg, Saratov, Volgograd, Rostov-na-Donu, Sochi, Anapa, Dagestan, Vladikavkaz, Mariupol, Qrim, mana shunaqa shaharlarga avtobus reyslarimiz qo'yilgan. Shu reyslardan hozir qisqacha sizga ma'lumot berib o'taman. Toshkentdan Moskvaga ketadigan reyslarimiz har dushanba, payshanba kuni yuradi. Abedda soat 12 dan to 1 gacha. Odamlar kechikib qolsa agar 1 gacha bo'lishi ham mumkin. Narxi 1 million 61 ming shu kecha kunduzdagi. Bugun chislamiz, значит, 25 iyun 2023 yil. Bugundagi narximiz 1 million 61 ming. Toshkentdan Moskvagacha ketadigan bu avtobusimizning narxi. Yetib borish vaqti 2,5 kun. Boradigan joyimiz metro Kotelniki birinchi ostanovka, ikkinchisi metro Novoyasenniy. Avtobuslarimiz juda qulay, juda komfortli avtobuslar. Ichida sharoitlari, значит, tualeti bor, telefon zaryad qiladigan joyi bor, issiq sovuq suvi bor, xolodilniki bor, kamer наблюдения полностью avtobus kuzatuvida bo'ladi. 3 ta voditel bo'ladi. Ya'ni eng qiziqarlisi granitsada biz ochib o'tiradi. Granitsada boshqalarga o'xshab kutib o'tirilmaydi. Toshkentdan yana Piterga reyslarimiz bor. Toshkentdan Piterga ketadigan reyslarimiz, значит, 3 kun yuradi. Narxi 1 million 261 ming. Oradan qaytish ham Piterdan bo'lmaydi, Moskvadan bo'ladi. Chunki oborishga olib boramiz, qaytguncha lekin Moskvadan qaytiladi. Metro Kotelniki, metro Novoyasenniy. Endi boshqa reyslarni aytib o'tadigan bo'lsak, masalan, Ufa bilan Kazan yo'nalishimizdagi avtobuslar narxi Kazandagi 1 million 100 ming chiqadi, chunki Kazanga uncha ko'p odam yo'q. Shuning uchun sal uzoqligi uchun ham Ufaga nisbatan 1 million 100 ming. Yetib borish vaqti 2 kun. Ufa ham sal 2 kunga yetar yetmas yetkazib qo'yiladi, narxi 1 million bo'ladi. Novosibirsk tomonga reyslarimiz, значит, ularning ham narxi 1 million. Yo'l-yo'lakay Omsk, Tomsk, mana shu shaharlargacha borsa bo'ladi, narxi 1 million bo'ladi. Krasnoyarsk, Irkutsk, Ulan-Ude, Chita, Vladivostok, Xabarovsk tomonlarga уже дополнительный qo'shimcha pul qo'yiladi. Buni telefon orqali bilib olsalaringiz bo'ladi. Так, Krasnodar yo'nalishi bo'yicha Toshkentdan Krasnodarga avtobus yo'nalishlarimiz qo'yilgan, har seshanba juma kuni yuradi. Narxi 1 million 200 ming, bugungi kundagi narxi 1 million 200 ming. Значит, o'tadigan shaharlarimiz Saratov, Volgograd, Rostov-na-Donu va Krasnodar. Mana shu 4 ta shaharga boradigan narxlarimiz bir xil narxi 1 million 200 ming bo'ladi. Undan u yoqqa dalishi ketiladigan shaharlarimizga уже дополнительный qo'shimcha pul qo'shiladi. Rublda hisob-kitob qilib beraman hozir. Volgograddan Astraxanga borish uchun 1800 rubl pul ishlatiladi. Ya'ni rossiyskiy kompaniyalar Volgograddan Astraxangacha tashiydi. Значит, Dagestanga ketadigan reyslarimiz bor. Krasnodardan Dagestanga ketadigan reyslar ular 3200 rubl chiqadi. Krasnodardan Vladikavkazga ketadigan, ya'ni Chechniyaga boradigan avtobuslar bor 2800 rubl. Anapaga boradigan reyslar bor 2200 rubl. Sochiga boradi 2,5 ming rublga. Bu aytib o'tgan shaharlarim именно Krasnodardan ketadigan, boshqa shaharlarga ketadigan narxlar bular. Krasnodardan значит, Sevastopolga ketadiganlari bor 2,5 ming rubl. Qrimga boradigan 3 ming rubl, Mariupolgacha 4 ming rubl yana dополнительный pul to'lanadi. Так, qanday joy bron qilamiz degan ko'p savol berishadi. Joy bron qilish uchun Telegram yoki WhatsApp orqali pasporti danlarni tashab qo'yasizlar.
Biz kompyuterga kirgizib qo'yamiz bu danalarni. Uni bir kun yo ikki kun oldin tashlab qo'yiladi. Ketadigan bo'lib kelganingizdan keyin mana shu yerda mana vokzalimizda mana shu yerda прямо jo'naydi. Shuni tashqariga chiqqandan keyin shu yerdan jo'naydigan bo'lib kelganingizdan keyin sumkalarni avtobusga qo'yib turib, mana shu ofisga mana shu yerga kirib kelasizlar. Shu yerda mana shu kompyuter orqali bir kun ikki kun oldin tashlagan pasportlarni tekshirib ko'ramiz. Haqiqatdan ham biror qilgan bo'lsalaringiz shuyerda o'zida mana biletni qilib berib, biletni saqlab, yana shu avtobusga o'tirib chiqib ketasizlar. Joy bron qilingandan keyin uni отмена qilish mumkin emas. Mabodo отмена qiladigan bo'lsalariz, уже sal o'zlaringizga qiyinroq bo'lib qoladi. Bunaqa qilmanglar. Imkoniyat boricha avval aniq qilib, keyin bron qilinglar. Bron qilgandan keyin, kelganlaringizdan keyin, joyni olgandan keyin avtobusda kutib turiladi. 1 soat, 1,5 soat kutib turiladi. Hamma kelib to bilet olguncha shunda vaqt ketadi. Masalan, Moskvaga ketish vaqti obyektlarga soat 1 ga yuradi. Agar 1 ga yuradigan bo'lsa, именно soat 1 yoki 12 yarim qilib kelish shart emas. 3 soat oldin kelishingiz shart. Soat 10 ga. Boshqa reyslarimiz ham shunday. Peterburg ham soat 10 ga kelinadi, chunki Moskva bilan liniyasi bittaligi uchun. Kazan bilan Ufa reyslarimiz dushanba, payshanba kuni tong sahar soat 4 ga yuradigani bor. И seshanba, juma kunlari obeddan keyin soat kechqurun 5 ga yuradigani bor, 17:00 da. Unisi ham, bunisi ham shu 1 soat, 2 soat oldin kelinadi registratsiyaga. Chelyabinsk, Yekaterinburg reyslarimiz faqat dushanba, payshanba kuni tong sahar soat 4 da yuradi. Unga ham 1 soat oldin hech bo'lmasa registratsiyaga kelishingiz kerak. Novosibirsk yo'nalishimiz kalendar bo'yicha tog' kunlar bor, juft kunlar bor. Mana juft kunlar Cherezden bo'ladi. Juft kunlari yuradi. Narxi 1 million bo'ladi. Kechki payt soat 17:00 da yuradi. Joy bron qilish uchun xuddi shunday pasporti danini tashlab bizga mana oldindan 1 kun 2 kun oldin joy bron qilib qo'yiladi. Agar dalsi ketadigan katta shaharlarni dalishi juda uzoq ketadigan shaharlar bo'ladigan bo'lsa, через Novosibirsk. Masalan, Krasnoyarsk, Irkutsk, Ulan-Ude, Chita, Vladivostok, Xabarovsk, Magadan, ana shunaqa uzoq-uzoq shaharlarga ketmoqchi bo'lsalaringiz, oldindan telefonlashib, hammasini kelishib, qancha narx bo'lishini telefon orqali eshitib, keyin joyni bron qilasizlar. Krasnodar bo'yicha, значит, Toshkentdan Krasnodarga ketguncha Saratovga kiriladi, Volgograddan o'tadi, Rostov-na-Donudan o'tadi i dalshi oxirgi tochkamiz Krasnodar. Krasnodarga JD vokzalni oldiga Krasnodar 1 degan vokzalga olib boriladi. Krasnodardan dalshi ketadigan reyslarimiz bo'yicha telefon orqali bilib olasizlar qaysi kunda ketishini, uni telefon orqali aytamiz. Atak Krasnodarda o'ziga ketish kunlari seshanba va juma kunlari kechki payt soat 17:00 da yuramiz. Yana boshqa agar qanaqa savollaringiz bo'lsa, kommentariyaga yozib qoldirishlaringiz mumkin. Like va podpiskani unutmanglar o'rtoqlar, chunki hozir O'zbekistonda bitta единственный kompaniya, bu yagona kompaniya, bu bizani kompaniya. Shu uchun odamlarga yaxshi yetkazish uchun, odamlarga tezroq bu ma'lumotni yetkazish uchun imkon qadar, masalan, majburiy emas, imkon qadar podpiska bossangiz, kommentariya qoldirsangiz, like bossangiz, xohlasa inshaalloh kanalimiz ko'tarilib boraveradi. Hech kim aldanib qolmaydi. Qozog'iston granitsiga o'tib ketib qolmaydi. Mana shu yerda o'zida, mana shu avtovokzalimizning o'zida prima ketiladi. Abu Saxiy avtovokzali. Yangi masjid oldida mana ipodromdan o'tgandan keyin, Abu Saxiy gipermarketdan o'tgandan keyin yangi masjid qurilgan. Yangi masjiddan shunda o'ngga burilib to'g'ri chiqib kelsalaringiz Abu Saxiy avtovokzaliga kirasizlar. Endi boshqa savol javoblarni masalan o'sha videoni tagiga qoldirgan kommentariya orqali javob beramiz o'rtoqlar. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat. Agar kimni yana qanaqa lishni savollari bo'lsa, kommentariya yozinglar, biz obязательно javob beramiz. Like, podpiskani